Siz aspirindan foydalanasizmi? Javob ha bo'lsa, aspirin faqatgina yallig'lanishga qarshi va harorat tushiruvchi vosita emasligini bilasizmi? Tashqi ko'rinishni yaxshilash uchun aspirinni qanday qo'llash mumkinligini-chi? Videoni oxirigacha tomosha qiling va aspirinning shu xususiyatlari haqida bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Yaqin-yaqin vaqtlargacha har bir oilaning dori zaxirasida aspirin mavjud bo'lgan. Hozir uni zamonaviy dori vositalari siqib chiqarmoqchi bo'layotganiga qaramay, aspirin o'zining o'rnini yo'qotmadi va faqatgina o'zi belgilangan vazifasida ishlatilmasligi mumkin. Aspirin o'zi nima? Tarkibida atsetil salitsil kislotasi mavjud dori vositasi aspirin deb ataladi. Bu dori vositasi og'riq qoldiradi va yallig'lanishlarni davolaydi. Tana harorati ko'tarilganda qo'llaniladi va qon aylanishini yaxshilaydi. Atsetil salitsil kislotasi aspirin nomi ostida ishlab chiqariladi, lekin turli mamlakatlarda turli nomlar ostida qo'llaniladi. Bu dori vositasi revmatizm va poliartrit kabi jiddiy kasalliklar bilan kurashishga yordam beradi. Shuningdek, yurak ritmi buzilgan bemorlar va yurakning ishemik kasalligi bor bemorlarda tromblar hosil bo'lishining oldini oladi. Ko'rsatilgan xususiyatlardan tashqari, atsetil salitsil kislotasi yana bir qancha fazilatlarga ega. Bu xususiyatlari uning uchun belgilangan vazifadan tashqari boshqa yana bir nechta foydali vazifalarni bajarishiga yo'l ochib beradi. Xo'sh, unda qanday noan'anaviy usullarda atsetil salitsil kislotasi qo'llanilishi mumkin? Diqqat qiling. Agar hasharot chiqqan joy qizarib, ishib, qichishayotgan bo'lsa, unda aspirin eritmasi bilan shu joyni arting. Eritmani tayyorlash uchun bitta tabletkani, ya'ni aspirin dorisini 100 ml xona haroratida toza suv bilan aralashtiring va eritmani hasharot chiqqan joyga surting. Natija o'zini uzoq kuttirmaydi. Keyingisi, yarim stakan suvga 2 dona aspirin tabletkasini solib tayyorlangan eritma qo'ltiq ostidagi qorayishlarni ketkazadi. Buning uchun eritma bilan qo'ltiq ostini kuniga 2-3 mahal artish tavsiya etiladi. Muolaja qayta-qayta amalga oshirilgan taqdirdagina natija beradi. Agar sizni qazg'oq qiynab yuborgan bo'lsa, turli maxsus vositalar yoki shampunlar yordam bermayotgan bo'lsa, unda bosh terisini tinchlantirish, epidermis qavatining ko'chishini to'xtatish va yog' bezlari faoliyatini yaxshilashda aspirin yordam beradi. Buning uchun 2 dona aspirin dorisini yaxshilab ezib, bir martalik foydalaniladigan miqdorda shampun qo'shish kerak. Husnbuzarlar tezda o'tib ketishi uchun har kuni kechki payt ularni aspirinni bir necha mililitr suvda eritib, hosil bo'lgan eritma bilan artish kifoya. Bu muolajani har kuni husnbuzarlar to'liq yo'qolib ketgunga qadar bajarish kerak. Oyoqlarda qadoq paydo bo'ldimi? Unda ham aspirin yordamga keladi. Buning uchun 7 dona aspirin dorisini yarim choy qoshiq limon suvi bilan aralashtirib, tayyor aralashmani shikastlangan joyga qo'yib, selofan paket bilan oyoqlar o'rab qo'yiladi. 10 daqiqadan so'ng oyoqlar yaxshilab yuvib tashlanadi, lekin qattiq ishqalash tavsiya etilmadi. Bunday bir necha muolajadan so'ng qadoq yo'qolib ketadi. Agar sochlar jilosini va mayinligini yo'qotgan bo'lsa, yana aspirin yordamga keladi. Buning uchun 8 dona aspirin dorisini 1 stakan suvda eritib olib, aralashmani sochga surib, 15 daqiqa davomida ushlash kerak va so'ng iliq suv bilan sochlarni yaxshilab yuvish kerak. Bunday muolajadan so'ng sochlar yana jilolanib, mayin bo'lib qoladi. Aspirin terining kiyimdagi sariq dog'larini ketkazishga ham yordam beradi. Buning uchun 2 dona aspirin dorisini 1 stakan suvda eritib, shu aralashmaga kiyimning muammoli joyi ivitib qo'yiladi va kechga qoldiriladi. Keyingi kuni kiyimlar odatiy tarzda yuviladi. Dog'lardan esa asar ham qolmaydi. Yangi yil archasi turgan idishga aspirin dorisi solinsa, uydan ancha vaqtgacha shu igna bargli daraxtning hidini tuyish mumkin. Archa uzoqroq vaqt yashnab turadi va tez to'kilib ketmaydi. Shuningdek, yangi uzilgan atirgullar aspirin dorisi solingan suvga qo'yilsa, gullar o'z ifori va go'zalligini uzoq vaqt saqlab qoladi. Demak, shu yo'llar bilan aspirin nafaqat shamollash va yuqori haroratni davolashda, balki boshqa bir nechta muammolarni bartaraf etishda ham samarali yordam beradi. Shu o'rinda yana bir muhim ma'lumot. Aspirinni qo'llash uning oshqozon shilliq qavatini yemirishi mumkinligi aniqlanganidan so'ng to'xtatildi. Ammo uni ichki emas, balki boshqa yo'nalishlarda qo'llash sog'lik uchun qayg'urishga asos qoldirmaydi.
Eslatib o'tmoqchimiz, agar aspirinni davolanish uchun ichga qabul qilayotgan bo'lsangiz, unda yaxshisi uni ovqatdan 1 soat keyin iching. Shunda u samarali ta'sir ko'rsatadi va oshqozon bilan bog'liq muammolarni keltirib chiqarmaydi. Biz esa shu bilan videoga yakun yasaymiz. Bugungi mavzumiz yuzasidan fikr va mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Umringiz uzoq bo'lsin. Agarda bizning video 10 mingta layk yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta layk bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.